Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Zamon Chorva YouTube kanal ishqibozlari, mol ishqibozlari, boqma buqa ishqibozlari. Akalar, hozirda biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Arzonchilar, Optimchilar qishlog'i, Saroy qishlog'i, Toshloq mahallasiga yetib kelganmiz. Akalar, xudo xolasa kanalimiz yangi. Videoni boshlashdan, ko'rishdan oldin bittadan like tugmasini bosib qo'yasizlar. Xudo xolasa bugunga hop 25 bosh buqamiz kelgan. Narxlarini xudo xolasa bozordan 300 ming, 400 ming, 500 ming, 1 milliongacha qo'limizdan kelgancha arzon qilib berishga harakat qilamiz. Xudo xolasa hop Islom akamni xonadonlariga yetib kelganmiz. Assalomu alaykum, Islom aka. Alaykum assalom. Aka, simsiz. Keldingizmi, charchash bo'lyaptimi? Assalomu alaykum, obunachilar. Kanalimga yangimiz, qo'llab-quvvatlab, obuna tugmasini bosib, like tirsillatib turasizlar. Qo'ldan kelganicha yengil narxlarda qilib beramiz. 25 bosh mollarimiz kelgan, 10 milliondan boshlanadi, boshlang'ichi 23 milliongacha novvoslarimiz bor. Xudo xolasa aka, bozordan qo'ldan kelgancha arzon qilib beramiz aka. Bozordan 1 million desak yolg'on bo'lib qoladi, bir 400 ming, 500 ming, 600 minggacha arzon. Arzon bo'ladi aka. Arzon bo'ladi. Xo'p, qaysi tarafdan boshlayveramiz, Islom aka? Hop, Mana shu kichkina tarafdan boshlayveramiz, aka. Ketaveramiz. Xo'p, birinchi buqamiz. Xo'p, Birinchisiga. birinchisiga. Xo'p, Bo'ylar biri o'ngga olishaveradi. Bo'ylari bir o'ngga olishaveradi, Ha, orqasi bir pachka ekan, xudo xolasa, Islom Pachka aka. varianti. Xo'p, buni o'zini alohida qo'yamizmi aka? Buni отдельно qo'yib beramiz. Eng kichkinasi shuda. Xo'p, aka, qarang, bizni yosh insonlar ko'rmaydi aka. Bo'ladigan narxini, xo'p, chiroyli chiroyli qilib aytib, obunachilarga xo'p, скидка narxda aytib beraverasiz aka. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'lmasa bo'ladigan narxni aytaveramiz. Ozgina o'zlariga chiroyli qilib Xayr kamini qilib berasiz. Xo'p, O'tib beramiz. birinchisiga aka, narxi nechi pul buni? Hamma yo'g'i kelishgan pachka variantlar ekan. 17 million so'mga xayri sunnati bor. 17 million so'mga 17 million so'mga o'tib beraman. Aka, доставка xizmatlarimiz bor. Доставка bor. Vodiy bo'ylab qilib beramiz. Hop, tog'ni u yog'iga kelishadi. Kelishilgan holatda qilib beriladi. Kelishilgan holatda qilib beramiz. Xo'p, ikkinchi buqamiz. Xudo xolasa, obunachilar, mana. Uzunligi ham zo'r variant ekan aka. O'ta uzun narsa jonivorni. Xo'p, aka, bularni orasida tish buzganlari yo'q, kurak Yo'q. buzganlar aka. Hammasi bo'zak a. Hammasi bo'zak, tish buzgani yo'q. Xo'p, obunachilar, ko'ringlar. Oyoq qo'lida, hop, og'izda umuman kasallik variantlari yo'q, alomatlari. Xo'p, Islom aka, bu gibrid variantini aka ikkinchisi. Bu ikkinchisi gibrid. Oqbosh. Oqbosh varianti. Hali bo'zak, o'ta ko'chat narsa, sifati ham Sifati ham zo'r ekan. O'sha katta bolalarni jentrasi bo'lganda aka, bular qop-qora, qora panterasidan ekan. Aka, buni ikkalasini bitta narx qo'yamizmi? Ikkalasini bitta narx qilaveramiz. Mana uni ham qo'shaveramiz. Yo'q, mana shu ikkitani qo'yaveraylik. Ikkitasini bir joyga. Narxini Bir yerga. chiroyli qilib ayting aka. Ikkitasi bir yerga 18 million 200 ming so'mdan kami bor, sunnati. 18 million 200 mingdan telefon qilishsa, xayrli доставка xizmatlari qilib beriladi aka. Beriladi. Xo'p, Beriladi. keyingisidan. Keyingisiga mana ikkita O'sha полоса si bor gibrid varianti ekan, orqa pachkalari. Gibrid varianti. Aka- Gibridga gibrid varianti. Oyoq qo'llarida umuman kasallik alomatlari Umuman yo'q aka. nuqsoni yo'q. Mana jonivorni qarang, istagan yo'q. Bu basharani qarang. Hali yash buzak. Yoshligi ham aytib turibdi aka. Yash buzak. Xo'p, buni o'zini alohida qo'yamizmi aka? Buni o'zini alohida Alohida. qo'yaylik. Aka, narxi qanaqa? Misol bozorda mana shu mollarni o'zim ham bilasiz, savdoda yuraman aka. 20 million so'm, 22 million so'm dehqonni qo'lida bo'lsa narx aytadi aka. 22 million aytadi. Aytadi aka. Bizda anaqasi yo'q uka. Narxini chiroyli qilib ayting aka. 18 million 500 ming so'mga o'tib beramiz. 18 million 500 mingga telefon qilsa, Telefon qilgan odamni ishini bitiramiz. ishini bitiramiz aka. Ishini bitiramiz. Xo'p, gap yo'q aka. Narxlar zo'r bo'lyapti bugunga. Endi mana bu shveddan. Shveddan toza, orqasi ham haqiqiy tep qo'ygan variantdan ekan. Oyoq qo'llari ham o'ta baquvvat ekan. Aka, kam 60-70 millionlik bo'ladi. Xudo xolasa aka, olib sababini qilsa boru, xudo xolasa aytgan effektni beradi. Yoshligi ham aytib turibdi hali. Yosh buzak hali. Aka, buni narxi to'g'risi gapda, misol internetda ham, boshqa yerda ham, misol bozorda ham 25 million so'm ozgina xayri bor deydi-da, misol so'rab olishadi. Aka, buni misol YouTube ozmos 500-400 ming разница si bilan aytiladi xolos. Narxini bitta chiroyli qilib qo'yib bering aka. Hop, menga qarang, mana shu uchtasini bitta. Uchtasini bitta qo'yamizmi? Ha, uchtasini. Xo'p, ikkinchisiga ham shved variantini ekan a. Bu ikkalasi sal kattaroq undan. Unga nisbatan kattaroq. Yoshiga ham, bo'yiga Bo'yi ham, uzunligi ham bor ekan, buni ham Uzunligi aka. Uzun. Endi u yoshroq, sifati bor. Sifati bor. Buni ham sifati bor, bu sal kattaroq. Kattaroq. Nisbatan sal bundayroq narsa mana. Mana bu ikkinchisi. Ikkinchisi. Aka, bo'ylari biri 15 plus chiqadi, biri 18 chiqib qoladi aka bo'ylari. Biri 20 chiqadi, 18 ga olish. Biri 18 ga olishaveradi. Bu ikkinchisi. Ikkinchisi. Mana bu Eson. Uchinchisi. Bu ham gibrid variantdan ekan mana. Oyoq qo'llar o'ta baquvvat. O'ta baquvvat narsa. Xudo xolasa tarozini yorib qo'yadigan varianti. Yazi bor, o'ta uzun narsa. Aka, uchalasini bir joyga. Uchalasi bir yerga, hali oldi qochisi yo'q. 19 million. 300 ming so'mdan o'tib beramiz. 19 million 300 ming so'mdan xayri bor. Xayri sunnati bor. Aka, musofirdagi do'stlarimiz telefon qilishsa, misol aka, uyda erkak kishi yo'q, odamlar ham borda, misol ayol kishi o'zlari, aka, ukol vaksinalarni qildirib, chiroyli qilib jo'natib beraverasiz aka. Ha, ukol vaksinalarni qilib, qildirib, video qilib, tashlab berib, jo'natib beramiz. Jo'natib berilaveradi aka. Ko'ngilni to'q qilib telefon qilishaversin, musofirlarga ozgina chegirma. Chegirmalari bor aka, hop. Bor. Uchinchisi ham российский aka, xudo xohlasa gibrid Gibrid variantda. variantida. Omon buqoni hamma yo'q o'ta zo'r kelgan ekan aka. Hamma yo'g'i kelgan. Bular shu 120 dan. 120 dan nechtasini bitta qo'yamiz, Islom aka? Bittasini. Ikkitasini bir joyga narxini chiroyli qilib qo'yib beramiz. O'ta qorilib qo'ygan mana shu, ha? Mana shu o'ta bo'lakcha narsa. Mana, hurmatli obunachilar, korpus hamma yo'g'i kelgan. Mana og'izda, tanada, terida umuman kasallik alomatlari yo'q. Hop, mana shu российский gibrid. Gibrid, Mana busi toza российский. Российский. Mana O'zi firmadan chiqqan firmadan, firmenniy mollar molga aytib turibdi mana. Hop, hamma yo'g'i Ustidan kelgan. Narxi ham qulay. Qulay olganman, qulay sotaman. Aka, narxi nechi pul? Narxi 20 million so'mdan tanlab olishsin. 20 milliondan xohlaganini. Xohlaganini. Ikkalasi bir yerga bo'lsa 20 milliondan o'tib beraman. 20 milliondan xayri kamini chiroyli qilib beriladi aka. Dastlabki xizmatlarimiz xudo xohlasa mutlaqo bepul. Bepul. Xo'p, Mana bu haqiqiy qizil ola pachka variantdan. Bular 125 nari beri kelaveradi. 125 kelaveradi aka. 25 ga olishaversa. O'zini qo'yamiz aka alohida buni. Ha? O'zini qo'yamiz. Alohida. Mana obunachilar, oyoqlari ham istagan tuyoq. Misol bir yerda turgan mol emasda. Misol olib sababini qilib boqsalaring Xudoyim ham xudo xohlasa beradi. Olganda, sotayotganda bitta chiroyli qilib Islom akam duo qilib qo'yishlaring, o'shani o'zi yetadi aka. Narxi ham qulay buni. Narxi aka nechi pul? 21 ga o'tib beraman. 21 million so'mga xayri bor. Xayri bor, xayri sunnati bor. 21. Dastlabkani o'zlari qilib olishadimi aka? Yo'q, o'zim qilib beraman. Dastlabki sizni bo'yningizda aka. 21 million so'mga mana реальный mol arzon. Telefon qilishlaring yana kami xayri bor. Ha, shu yerga qarang. Karabkan janavarda. Mana xudo xohlasa Hamma yo'g'i obunachilar kelgan. hamma yo'g'i kelgan. Kalla boshlari ham Rahmatini aytsin. Mana kalla boshlari ham o'ta qo'pol narsa. Mana shu yerda bir 10 bitta molimiz bo'lsa, 10 bittani shuni olib borib yemga solishaveradi. Solishaveradi aka. 3 kilo ko'taraveradi. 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 Bu issiq kunda sal ventilyator qo'yib, yemni bersa ko'taraveradigan variant. Variantdan aka. Buning narxi qulay buni. Aka, buni narxi qarang. Bozorda bo'lsa, misol aka, endi dehqon ham odam, siz ham, biz ham odam. Misol aka, 28 million kami bor desa, so'ragan odam aka uyalganidan ham 23, 23 yarim so'raydi aka. Ochiq oydin gapda. Bir so'raganda 23 23 yarim so'raydi aka. Buni narxini qarang aka, internetda misol o'zingizga chiroyli qilib qo'yib bering aka, obunachilar telefon qilib bittada oldim deysin aka. 23 million so'mga o'tib beraman. 23 million so'mga xayri bor. 23 million so'mga xayri bor. Aka, arqon nuqtalari bonus bo'lib boradi, xudo xohlasa. Mana shu holatga yetib boradi arqon nuqtasi bilan доставка sini umuman o'ylashmasi. Kelishilgan summani berishadi, mol boradi, Keyin pul sanab pul sanab berishaveradi aka. Keyin pul sanab berishaveradi. Xo'p, aka qarang, narxlar bugunga zo'r bo'ldi. Misol bitta oladigan bor aka, firma to'ldirayotgan obunachilarimiz ham borda, misol 10 ta, 10 bitta oladigan obunachilar bor. Mana shu 10 bitta buqa qo'ydik, hozir 10 bittasini bir joyga bitta narxini chiqarib beraverasizmi aka? Chiqarib beraman. Qani keling. 10 bittasini bir joyga aka, Zamon chorva obunachilar uchun bitta chiroyli qilib qo'yib bering. Mana mayda chudasi yo'q, uka. Xo'p, 10 bittasini oldim degan obunachingizga, xo'p. 21 yo'q. 21 20 million 500 ham yo'q. Mana 20 million so'mdan o'tib ham beraman. Bor baraka, Alloh barakatli qilsin aka. Xo'p, mana hurmatli obunachilar, 10 bittasini bir joyga 20 million so'mdan chiroyligina xayri bor. Har biridan o'tib berasiz, Islom aka. Har biridan o'tib beraman. Har biridan o'tib berasiz. Har biridan o'tib beraman. Xudo xohlasa dastlabki xizmatlarimiz tosh vodiy bo'ylab bepul, бесплатный. Tog'ni u yog'iga kelishilgan summada yetkazib beriladi, hurmatli obunachilar. Shu bilan bugungi съёмка mizga yakun yasaymiz. Hammani chorvasiga Alloh umriga baraka bersin. Islom aka, telefon qilsa musofirdagi do'stlarimiz Telegram, WhatsApp, Imo bor aka. Hamma yo'q bor. Hamma yo'q bor. 24 ga 7 telefon qilish. Telefon qilishaveradi aka. Xudo xohlasa, mana obunachilar telefon qilasizlar, ish bitadi.